Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugungi videoda Huawei modeliga qiziqqanlar uchun bu veloskuterimizni qisqacha tanishtirib o'tamiz. Yana ko'pchilik so'rayapti, aksiya narxida qilib bering, arzonlatib bering deganlar uchun biz bu veloskuterlarga aksiyani boshlab yubordik. Xudo xohlasa, narxlari 5 million 200 ming so'mdan edi. Endi esa 5 million so'mdan arzonlatib beramiz. Mana bu yerda kimga qancha kerak bo'lsa, katta miqdorda bor. 4 xil rangi bo'ladi. Qora, ko'k, qizil hamda mokri asfalt rangidan bo'ladi. Bu veloskuterimiz qora ranglik, razmeri 24 balon bo'ladi. Mana yaqinroqdan ko'rsatib o'tamiz. Amortizatorlar 2tadan 4ta. Mana bu holatda. Akkumulyatorlari 48 ga 12 amper, motorlari esa 350 vatt bo'ladi. Bular yangilik model. Mana yurganda orqa balonlarida diodlari bor. Kechki payt sarı, qizil, ko'k ranglarda yonadi. Xo'p, oyoq qo'yadiganlari bor mana. Yo'lovchi uchun o'zining oyoq tiyagichlari bu yerda. Bagajlarimiz ochilib yopilmaydi. Endi mana oyoq qo'yadigan joylari, ya'ni haydovchi uchun ham anchagina keng, qulay. Bu ko'k rangda emas, bu ustida salafan bor. Tagini ochsanglar, stalnoy rang bo'ladi. Mana bu ko'rinishda. Xo'p, bu yerda yana aytadigan joyimiz mana. Orqada tormoz bossanglar, faralar yonadi. Mana bu holatda pavorotlari ham yonadi. Mana buni ham albatta ko'pchilik so'rayapti. Xuddi shu holatda. Mana. Endi mana hozir aytib o'tganimizdek diodlari bor, kechki payt yonadi. Bu shovqinga ahamiyat bermaysizlar, mana krillovda salafani bor. Balon salafanga tegib ovoz chiqaryapti. Lekin buni ovorsak hech qanaqa ovoz chiqmaydi. Endi yana bir ko'pchilik adashayotgan jihati, ba'zilar aytayotgan zaryad oladi deb. Yo'q, bunda zaryad olmaydi. To'g'ri, velosipedni yoqib, mana noldan ko'rsatay, yonib turgan holatda birinchi skorostga olib turib, birinchi skorostga olib, gaz bosmagan holatda pedalni o'zidan tepsak, 3 marta og'ir bo'ladi va 4-inchisida avtomat o'zi gaz berib tezlashib ketadi. Bu degani, bu pedal tepkanda zaryad beradi degani emas, akkumulyatordagi tokdan foydalangan holatda pedal tepsiz motorga tok uzatib yuboradi. Lekin akkumulyatorda tok tugagan paytda bu hech qanaqa gaz bermaydi, ya'ni pedalni o'ziga qoladi. Shunisini yaxshilab tushunib olsanglar, xudo xohlasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi mana qish uchun akkumulyatorim o'tirib qoladi sovuqda, nima qilsam bo'ladi deganlar uchun mana bunday yangiliklar qilib qo'yganmiz. Ya'ni akkumulyatoringizni issiq uyga olib kirib, mana bu lampalarni suqib qo'yasiz, hamda xonadoningiz yorug' bo'lib turadi. Ham akkumulyatoringiz o'tirib qolmaydi, ishlab turadi mana. O'sha ko'rishimiz mumkin, zaryad qiladigan joyga suqib qo'yiladi. Bu simimizning metri 5 metr. Mana bemalol bitta xonadonni yoritib, akkumulyatordan foydalanib o'tirsanglar bo'ladi. Bitta zaryadi bilan kamida 10 kun bemalol o'chirmagan holatda foydalansangiz bo'ladi. Bu ham albatta bonus, o'sha 5 millionning ichida bonus qilib qo'shib beriladi. Yana qo'shimchalari tormozlarim qo'lda, aytib o'tdik. Bu yerda bakovoy bo'ladi hamda zaryadkasi bu yerda bo'ladi. Qo'llanmalari ichkarida. Mana. Xuddi shu holatda. Azizlar, agar sizlarga Huawei modellarimiz kerak bo'lsa, aksiya narxida xarid qilishga shoshilib qolinglar. Xudo xohlasa, O'zbekistonning barcha viloyatlariga dostavka qilib beramiz. Demak, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Doimo salomat bo'ling.